Ko'pchilik Nexus 2 ni zo'rini bizdan so'raydi. Mana sizlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan zo'rini olib qo'ydik. Bitta ko'rib baho beringlar jigarlar, xudo xolasa sizlarga yoqadigan ideali bo'ladi. Tayvan Nexia. Niggas are die because the cruise noon. Run away, niggas get murdered by the full moon. Heard in whispered tones, niggas is rolling, they choose to roll. I kill them all, watch now, nigga, truth be told. West side was the pork pile, look how they scatter. Niggas gone, but my 30-yard brains splatter. Wonder why these niggas troll me, I'm certified crazy. So to the world, maybe never get got. Balonni ham bilganlar biladi. Bu mashinamizga 4 ta yangi balon qo'yib qo'yilgan. Mashinamiz benzinga, metanga yuradi. Xullas, mashinamiz kraskasiga keladigan bo'lsak, 15-20% bor. Ko'rganlaring tako ideal holatda. Bunaqa narxda meni o'zim ham kerak bo'lsa olardim. Lekin buni egalari asl dehqonni o'zida bo'lgani uchun, "Akam, sotsam ham faqat dehqonga sotaman, ya'niki olib maza qilib minsin" deshdi. Mashinamizga qilingan jihozlarga keladigan bo'lsak, mashinamizga Gentra sidina qo'yilgan, yangi magnitofon qo'yilgan, xullas 1.6 lyuks konditsioner bo'lgan, xullas 100% ishlab turadi. Sizlar xohlagan lubu hujjatlaring bo'ladi. 177 ming kilometr halol yurgan. Buni egalarini Qo'qonda ko'pchilik taniydi. Akamiz zapchast bilan shug'ullanishadi. Mashinani olgan odam mazza qiladigan joyi. Xudo xolasa boshidagi bitta bukvasini yashirib o'tganmiz, ko'rgansizlar. Shuni topgan odamga xudo xolasa shu nomerni ham sovg'a qilib yuboraman deyishyapti. Xullas do'stlar, pastga nomerlarni yozib o'taman. Narxiga keladigan bo'lsa, $4600 deb baholayapmiz. To'g'risi men o'zi bunaqa mashinani 5000 gacha sotgan vaqtim bo'lgan, lekin yo'q akam, olgan odamga nasib qilsin bu mashina deyishdi. $4600 azgincha sunnatiga o'tib beradigan joyi bor ekan. Xullas bemalol telefon qilinglar. Sizlarga Nexus 2 ni 2015-yilda ishlab chiqarilgan ideal sostoяние desa. Qisqa raqamlarga ma'lumot qilib ayting, telefon qiling.